Hürmetli vatandaşlarım, bugünkü leksiyamızda başlayımız. Leksiyada Radio Rosa Washington'dan sözleyimiz. Biz avval kısa bir iki kız haber kılaylı. Mesela deyimiz şu vakta şimdi yanıma 12. ayının 17. günü şu vakti diyendi. 3 gün burun diyen gap. Amerika bilen Jungo'nun Cenubu Denizli el işi yukarı götürüldü. Su astı ölçeş üskünesini yadrosu astı parhoduğu berip ketildi. Cenubu Deniz kılıç Cenubu Deniz'de kılıç pakırı diyen. Jungo Amerika'ya agahlandırış biriş bilalla toktap kalmadı. Tayvan boğazuda 3 taraf sepki turdu. Jungo Tayvan'ı koşu bölüşten teşebbüskarlığını kolga keltirdi. Aldırap kolga keltirgen okşaydı Jungo bunda qaraganda. Prezident Trump su aslı üskünesi kerek emas. Jungo'ga kaldırıp kıyınlar. Jungo'luklar işletsin dedi. Heptilik harbi işlerini küzü töş torbitti. Yarı eğizi içi bitildi. Japonya Tayvan boğazı uğraşığa tayyarlık kıldı. Beijing alimleri Jungo Cenubu Deniz'de açıkını yutuvetilganda bir ahırlaştı. Yukarı haberler 12. ayının 17. günü dovitor bitidi ilan kılındı. 17. günde haberler vatandaşım hazır vaziyet yetelmeydiğen bulup kaldık, yetişemeydiğen bulup kaldık. Prezident Trump deniz astı üskünesi doğrusudu Jungo'nu kattık bayanat kaytırdı. Mavzulu haberinin ahırında prezidentinin cevap kaytırışı iki taraftan kelgisi diplomatik siyasetlerde keskin elişten saklanğılı bolmaydığı vaziyetini aşkarladı. Hem de Japonya bu vakıya dikkat kıldığı dep görüldü. Bu yukarıda mavzular. Bu mavzularını vatandaşlarının tasavvuruna taşlayımız. Vatandaşlar şu mavzularını anlaş arka tasavvur kılıp bir öz aldığı bir haber peyda kılalaydı. Endilikte biz emeli mesele yani emelilik siyah küçeyle. Jungo alimleri Prezident Trump'ın kolunda artıkça kart yok. Tayvan'ın hali xatarlik dedi mavzulu haber. 12. ayının 17. günü dovitor bitidi ilan kılındı haber. Mundaq başlandı. Prezident Trump bilen Prezident Xi Jinping telefonda sözleşkenden keyinki Amerika Jungo münasebeti Tayvan Jungo münasebeti doğrusunda Jungo Halk Üniversitesi'nin profesörü Jin Sharong matbuatga fikir bayan kılganda mundaq ko'rsatdi. Prezident Trump Amerika Jungo münasebetiga muqimsizlik paydo qildi. Jin Sharong da'vatidir. O mundaq hesapladı. Prezident Trump bir savdogar. Amerika'nın qo'lida o'ynaydigan kart ko'p emas. Şuna o Tayvan kartını oynavatdı. Bu elbette Tayvan üçün aytganda bir tragediyadır. Kompartiyanın gazeti Yer Şarı Vaqt gazeti haber kılıp mundaq ko'rsatdi. Yer Şarı Vaqt gazeti 12. ayının 17. günü Beijing'da Wanda Soft mehmonxonasida yillik yig'in açtı. Bu yillik yig'inga Jungo ve chet ellerden olimlar, jamoat fikri sohasidagilar bo'lib, 100 dan ortiq nopozli kishilar taklif qilindi. Dünyanın ağır vaziyet kirib qolganligini davr qilib, Jungo'nun o'zgarishini tezlatishni mavzu qilib, yig'in qatnashchilar 2016 yilni eslab 2017 yilga nazar solib o'tdi. Prezident Trump bilan Tayvan Prezident Xi Jinping'ning telefon suhbati va Prezident Trump'ning bir Jungo siyasi doğrusuzluk söz bayanları doğrusunda Jungo Halk Üniversitesi Halkara Münasebet İnstitutu'nun başlığı Jin Sharong Yer Şarı Vaqt gazetinin yığınında muhbirlarının ziyaretini kabul kıldı. Demek sözü iştik, merkez vekillik kılgan Yer Şarı Vaqt gazetesi biz ötkende sizlerge toxtalgan edik. Onun nemi deganligi to'g'risida endi bugun shu Yer Şarı Vaqt gazetesi Beijing'de bir yig'in etibdi. Bu yig'inga hem Jungo'nun olimlari hem chet elning olimlari qatnashibdi. Shu yig'inda Jin Sharong bu professor kishi so'zlayotdi. Jin Sharong mundaq hisobladi. Prezident Trump nurg'unlagan muqimsizlik jumladan Jungo Tayvan munosabatiga muqimsizlik olib keldi.
bir xil tushundirish shuki, uning maslahatchilar guruhida nurg'unlagan o'ngchi kuchlar bor. O'ngchilar azaldan kommunizmni o'chkirdi. Amerikada bir xil kishilar bor. O kommunist ekan, uni yaxshi ko'rmaydi. Bu kommunist ekan, buni yaxshi ko'rmaydi. Kommunistni, kompartiyani o'chkirganligi uchun Tayvanni yaxshi ko'rdi. Jin Sharong mundaq hisobladi. Qarag'ama gapdan bu bolalarcha tafakkur, bu ibtidoiy tafakkur, bir kimni yaxshi ko'rish, kimni yaxshi ko'rmaslik, Junguni yaxshi ko'rish, Tayvanni yaxshi ko'rmaslik, Tayvanni yaxshi ko'rish, Junguni yaxshi ko'rmaslikning asosi kommunizmdagi farq ekan. Ey. Bir professor, Junguliq professorning qilayotgan gapi bor. Diqqat qiling vatandoshlar. O Jin Sharong mundaq hisobladi. Tayvan xato tushunmasligi kerak. Prezident Trump Tayvanni yaxshi ko'rdi deb o'ylamasligi kerak. Bu ikki ish. Buni yomon ko'rganlikdan uni yaxshi ko'rishdir. Yana bir xil tushuntirish bor. Prezident Trump so'digar, Amerikaning qo'lida o'ynaydigan kart ko'p emas. Shunga u Tayvan kartini o'ynayotdi. Bu endi Tayvan uchun aytganda bir husumatdir. Demek Amerika'nın qo'lida kart ko'p emas, o faqat Tayvan kartini o'ynayotdi dedi. Neden Jin Sharong professor efendi, Amerika'nın qo'lida kart intayin ko'p. Biz o'ylaymiz intayin ko'p. Tibet kartı var, Şinjan kartı var, Shangang kartı var, kishilik huquq kartı varmış. Kartlarning hammasi Amerika'nın qo'lida. Amerika tahi eg'irini qoldirib qo'yib, hammaga tanishib bo'lgan Tayvan kartini o'ynayotdi desangiz bu bo'ladi. Yani boshqa kartlarni Amerika o'ynaydigan bo'lsa u vaqtida jingaloq. Shunga faqat Tayvan karti va bu Tayvanning qo'lida ko'p kart emas deganingiz bu oqmaydigan gap. Shunga u Tayvan kartini o'ynayotdi. Bu endi Tayvan uchun aytganda bir husumatdir deydi. Jin Sharong mundaq hisobladi. Tayvan masalasi albatta prinsip emas, balki tuvar. Tuvarni har qanday chog'da bozorga solishga bo'ladi. Kechiring Jin Sharong efendi. Növbətdə Amerika-Jungo münasibətini kuzatganda qaraganda bu yerdə Amerika-Jungo qaratqan siyasətdə özgürlük bulamdı, bulmamdı. Biz 1-ci ayının 20-ci günü yeni prezident vəzifəyə oltağa vaxtda şu vaxtki sözlügən nutqdan bunu görüb alalayımız. Biz bunu qoyub duraylı. Hazır gap Tayvan bir tuvar. Bugün oynaydı, ətə taşlayıbıdı degen gepiniz bu akmaydı qarang. Siz hazır 40 yıldan bir oynab kelivatsınız Tayvanni Jungoluq efendi. Jin Sharong efendi nemi davatsız bir jungu. Toxtumay, ay, gün, daqiq oynavatsız. Bunun nisbeten Amerika cevap qaytırıvatı, layıqı cevap qaytırıvatıdı. Ötkenki prezidentler layıqı cevap qaytırdı. Hem de fakat prezident Trump kelgan vaqtda bu cevaplar özgürüvatı Jin Sharong efendi. Dikkat kılın bu noktaga. Bu Tayvan üçün intayin xatarlik, yani tovar buluş Tayvan üçün intayin xatarlik. Tayvan ehtiyat qilish kerak. Tayvanning kelgusi chataq. Ikki xil ahvol yuz berdi. Uning birisi prezident Trump Tayvanni setivitdi. Uning yana bir xili Jungoni xap qilib qo'ydi. Shuning bilan Jungo burunqi o'yinlarni oxirlashtirdi. Nima deydi Trump? Prezident Trump Tayvanni setivitdi Jungoga deydi, ma'qul deydi. Bu ne? Jin Sharong shundoq deydi. Ikkinchisi nima desa, Jungo o'yinni oxirlashtirdi. Bu demakchi bo'lgani, Jungo Tayvanga biroqli hujum qildi, urush bilan o'yinni oxirlashtirdi demakchi bo'lyapti. Nima bo'lsa, professor ham urush degan gapni qiziq ammabdi. Yo'shirin so'zlabdi, Jin Sharongning so'zlayotgani shu. Jin Sharong mundaq hisobladi. Butun dunyodagi eng muhim paket Jungo sanoatlashdi. Sanoatlashgan davlatlar ichida Jungoning ko'lami eng zo'r. Shunga Jungo nima qilaman desa, uning tangdishi yo'qdir. Kechiring hurmatli professor Jin Sharong efendi. Sanoatlashning kaynida texnika var. Bu texnika sizningmi? Mesela siz ishlatayotgan zamonimiz stanoklarning texnikasi sizningmi? Shu stanoklar ishlab chiqarayotgan mahsulot tovarlarning texnikalik talablari. Texnikalik ehtiyojı yani sizningmi? Bu texnik qayerdan kelgan Jin Sharong efendi? O'ylab qo'yib gap qiling deyman. Bu texnik sizning emas. Sanoatlashgan texnikim sizning emas. Tuvar ishlab chiqarish uskunalari, zavodlar, stanoklarning tuvar ishlab chiqarish tartibiga ketadigan texnika sizning emas. Men ishonamanki sizda Jungoliqda bundaq texnika yo'q. Siz sanoatlashgan Jungoni ko'rmay, texnika nereden keldi degan gapni boshlang Jin Sharong efendi.
Jin Sharong en ahırda mındaq görsetdi. Jungo bir ejdahar, Amerika bir börküt, Angliya şer. Ejdahar oyğanğan haman başqalarının hemmisi piçiniga aylanıp qalıdı ala şehrini. Ejdahar Jungo oyğanğan haman şer yoki börküt bolğan Amerikadak dövlətlər dərhal peçiniga aylanıp qalıdı. Xudağa men şükürlər ki, Jin Sharong efendi, agar Angliya şer bulduğan bolsa tabiatdagi hayvanni totem qilib aptı. Agar Amerika börküt bo'ladigan bolsa tabiat kuchar jonivorlarning eng buyuki bo'lgan börkütni o'ziga totem qilib aptı. Siz o'zingizga ajdahoni totem qilib, siz bu dunyoda ajda degan narsa bormi yo'qmi? Jin Sharong efendi, siz yo'q narsani totem qilyapsizmi? Shunga ajdahar yo'q narsani totem qilgan ekansiz, sizning kuchingizmi yo'q degan gap. Bunda qaybi qilmoq vaqtmaydigan aybi bu, Jin Sharong efendi. Birinchi, Amerikaning bir jungo siyosiy özgürüşü qandaq özgürüş yasaydı? Masalan, bunun içinde nemi deyimiz degan vaqtida bizden vatandaşlarımız sual qo'yapti hamda Amerikaning bir jungo siyosiy özgürüş Türkistan'da qandaq özgürüş yasaydı? İkinci, biz burun Rusya bilan Xitoy o'tirish siyosiy soatning qurboni bo'ldik. Bu qatimmi Xitoy bilan ba'zi cho'ng davlatlar o'tirish siyosiy soatning qurboni bo'lib ketimizmi qandaq? Üçüncü, agar bunday ahvol yuz bersa Uyg'urlarga qandaq ta'sir ko'rsatadi? Bu savollarni Turan efendi siz qo'yibsiz, yaxshi qo'yibsiz-ku. Birinchisi, Amerikaning bir jungo siyosiy o'zgarishi bu Amerika bilan jungo diplomatik munosabat o'rnatgandan keyingi bir jungo siyosiy masalasi. Masalan, prezident Nixon davridagi bir jungo siyosiy masalasi, uningdan burun yana bir jungo siyosati bor. Bu bir jungo siyosati salmog'i bak ig'ir deyman Turan efendi. Bu salmoq nima degan vaqtda ayni vaqtda Amerikaning eng buyuk prezidentlaridan Roosevelt bilan Trumanning o'zi belgilagan bir jungo siyosati bor. Avval ma bir jungo siyasi özgərsə Amerikada mübadə davatimizdən də bu siyaset özgərsə Amerikanın Trump prezident davridagi bir jungo siyasi özgürüş kerak. Şu vaqtda Uyg'urga ta'sir ko'rsatdi vatandaşım. Bu bir jaryan, bu balki keyingi jaryan, yoki mush jaryan bilan birga keladigan jaryan bo'lishi mumkin. Burun Rus Xitoy siyosiy sodaga. Bu xatarlikmi? Siyosiy sodaga tushib ketgan boshda aytibdi-ku. Amerika Tayvanni setib etdi debdi Jin Sharong efendi. Endi bu siyosiy soda qandaq qildi? Bu jarayonga kirmadik. Kirgan vaqt yana sizlar biz bu to'g'ri so'zlashimiz mumkin. Undaqda mush ahvollar yuz bersa, Uyg'urga qandaq ta'sir ko'rsatdi? Uyg'ur nima bo'ldi? Masalan, Uyg'urning hozir o'rnidan aytganda nima deysiz desangiz, Jin Sharong debdi, Tibetning kuchi qolmadi, Xinjiangning kuchi qolmadi debdi shu so'zlagan so'zning oxirida. Shunga bu Tibetni, Xinjiangni nima deydi Jin Sharong? Ko'zor qilishga bo'lmaydi. Kart qilib o'ynashga bo'lmaydi. Kart qilib o'ynashga bo'lmaydi, ko'zor qilishga bo'lmaydi debdi. Bunday aytganda Jin Sharong efendi, sizning xabaringiz bormi yo'qmi? Siz dal mushileksiyani so'zlayotganda Jungo, Pakistan, Rossiya 3 davlat birlashib Afg'onistonning masalasini hal qilish to'g'risida qaror oldi. Ya'ni guruhlanishdi, yig'inashdi. Bu masala yalnız Afg'oniston masalasi emas, hozir Xitoy o'zining g'arbdagi mustamlika chegara rayonidan ansirayotir. Gap Tayvan tarafdan chiqyapti. Xitoy g'arbdagi chegara mustamlikadan Xinjiang mustamlikasidan ansirayotir. Jin Sharong efendi, bu nazarga olib qo'ying. Amerika Dalay Lamani tashrif etgani yo'q, ham tashrif etmaydi. Boshqa kishilik huquq obyekti bo'lgan millatlarni Amerika tashrif etmaydi. Siz buning ishining Jin Sharong efendi, hozir siyosat bak cho'nqur qatlamdan kelyapti. Siz degandek Tayvanni yaxshi ko'rdi, Jungoni yaxshi ko'rmaydigan bolalarcha tafakkur. Bu ibtidoiy davrdagi ibtidoiy odamlarning tafakkuri. Sizdek hozirgi zamondan professor bunday tafakkur qildigan bo'lsa, demak xulosalaganda Jungo o'ng'aysiz bir ahvolga tushib qoldi degan gap Jin Sharong efendi.